Ayol kishi uchun ko'p jinsiy sheriklarga ega bo'lish oilaviy hayot uchun nima uchun zararli? Ko'plab boshqa jihatlardan tashqari, eng asosiysi shundaki, ayol kishi turli sohalarda o'zini ko'rsatgan erkaklar bilan uchrashadi. Masalan, u bodybuilder, atlet bilan uchrashgan, keyin olim bilan, keyin aktyor bilan, keyin esa oshpaz bilan va nihoyat u stepashka, oddiy yigit bilan uchrashadi. Stepashka aslida yaxshi odam, pul topadi, aqlli, oilaparvar. Ammo u bodybuilderdek gavdali emas, aktyordek madaniyatli emas, oshpazdek ovqat pishira olmaydi. Ayol kishi keyingi hayotidagi har qanday erkakni barcha ko'rsatkichlar bo'yicha oldingi erkaklarning eng yuqori natijalari bilan solishtiraveradi. Solishtirmaslikning iloji yo'q. Tasavvur qiling, u 3 yil oshpaz bilan yashagan va u shunday nonushtalar tayyorlaganki, keyin boshqa bir erkak uni xursand qilmoqchi bo'lib, to'shakka nonushta olib keladi. Balki bu nonushta yomon emasdir, lekin ayolning ko'z o'ngida bu erkakning qadri o'sha soniyadayoq tushadi. Qadri tushmasligi mumkin emas. U shunchaki xulosa qiladi. Bu yomonroq, u yaxshiroq edi. Ichki taranglik paydo bo'ladi. Men to'g'ri odamga berdimmi? To'g'ri odam bilan vaqt o'tkazyapmanmi? Mana shu narsa psixologik nuqtai nazardan eng zararli effektlardan biridir.